Bak hemen gel, selamun aleyküm. Sizlerle ben bugün leyşi. Tak, No need bugünkü for abzorumuz Phantom KG iken. prophecy. Geri pazisesi de. Bugün ekskluziv bir video bile doktor olası. Çünkü bir uzun yuvasman. Azıcık gap orası. Kamerası Azıcık Özbekistan'da hozircha juda ham taniqli emas, lekin xudo xolisa keyinchalik taniqli bo'lib ketadigan streamer YouTube'da o'zini kanalini olib boradilar. Tak. Azıcık bugün Phantom KG'da oynagan ekansiz. Hali qanaqa o'yin bo'lgan? Gapirib berasiz endi, ozgina. Oyun hakkında yapırsam unçalık kıyım olmaz, lakin Endi kuchli o'yinchi bo'lganingizdan keyin siz uchun qiyin bo'lmaydi-da, to'g'rimi? ya unçalık mas. Ko'ramiz. Zo'r o'yin bo'lgan ekan. Men o'zlarini shaxsan chaqirib, topib, ko'rib o'yinini abzor qilamiz sizlar bilan bugun. Pikka keladigan bo'lsak, pik manimcha sizlarni komandangizda slabiroq. Manimcha, yana bilmadim, ularnikiga ko'proq beryapman-da nimagadir. Chunki kontrol juda ham ko'p ekan ularda. Sizlarda ham kam emas, lekin bilmayman, ularniki ko'proq yoqyapti menga. Ko'ramiz, o'yinda o'zi ko'rsatadi. Siz liniyada Bristol Beck bilan Rubik'ga qarshi tursangiz kerak. Juda ham kuchli liniya. Juda ham kuchli liniya. Tak, Fantomka bilan Viverna. Ko'ramiz liniya qanaqa bo'lar ekan. Fantomka haqida gapirib bersangiz, qanaqa giroy? Qanaqa plus tomonlari bor, qanaqa minus tomonlari bor? Bitta ikkita aytib o'tsangiz o'zingiz. Fantomkaning plusi tak. Fantomkada agar line'da yutqizsangiz ham kambi qilsangiz bo'ladi, lekin komanda o'ynash kerak. Siz aytmoqchi bo'lganingiz, bu komandani geroya. Solo oyuncu, solo geroy emas. İyi, bitta minus tarafı, bitta aşıp yıksayız bo'ldi. Siz bitta xato qilib bo'lmaydi bu geroyda. Xuddi anchimakka o'xshab. Tak, mana sizni qiynashni boshlashdi. Вообще, прям Johnny's o'yinni boshlamasidan oldin o'sha 1 minutda вообще mazasi qochirib qo'yishdi. Line salqin bo'lar, lekin to'g'ri. Krip bo'yicha hali uncha olmayapsiz, mana birinchi krip olindi. Krip Rubik вообще hech qo'ymayapti sizni. Hakkada boltlarini tashlab Johnny's ketkizishga harakat qilyapti. Tak, Bristol Beck'ga hujum, uni ham jonimga maydirib qo'ydinglar, Viverna. Aha, juda ham zo'r bo'ldi lekin. Tak, razmen, yaxshi razmen bo'ldi, jon bo'yicha. Stik 12'de. Tak. Viverna'nın o'ziga kontrataka boshlandi. Tak. Siz hali ham birinchi urinib ekansiz, ana 2 ochdingiz, endi 2 bilan o'rtashsa bo'ladi menimcha. Rubik'ga. Aha, yana bitta. Yana bitta. Va ana yaxshi, birinchi kill. Buni sen bundir o'rsak kerak, adashmasam. Ha, bu kill sizniki. Tak. Voy. Ana. İşte kill. İki free kill siz uchun. Juda ham zo'r razmen bo'ldi lekin. Boshlanishi yomon emas, tak. Amonga kirsa, creepiga kirsa. 3-chi o'rinda turibdi ekan hozircha. Tak, line уже более-менее siz tomonda. Siz уже 2 ta kill qildingiz. Uruvingiz 3. Deyarli 3.5. Sizga heal qila berib, yonni to'ldirib tashlashdi. O'zingizga qanaqa bo'ldi bu o'yin? Yoqdimi, yoqmadimi? Bu haqida gapirib bering ozgina. To'g'risini aytsam, vash yoqmadi. Nega? Alo. Tak, ovoz eshitilmay qoldi. Qanaqadir rezervlar bo'ldi o'xshaydi. Uzr so'raymiz. Tak, Rubik'ga hujum boshlandi. Ozgina qaytamiz. Qarim davom ettirish boshlayapmiz. Kriplarni o'ldirish bo'yicha birinchi o'rinda ketyapti ekan Azik. Tak, neudashni ataka bo'ldi. Tak, Bristol'daki canım juda ham kam, stickimiz bor, fairik bor va easy kill. Aha, juda ham zo'r, juda ham zo'r bo'ldi. Kontrataka qilish kerak hozir Rubik'ga qarab. Fairikimiz bor. Hango berdi. Tak, bo'ldi, hujum qilish boshlash kerak.
Sakraş geri. Dar. Bir. İki. Yine bunu. Vay. Koçup gitti. Koçup gitti. Tavsız ki koçup gitti. Aha. Tak. Farm. Farm boyunca judayam bir zor. Farm qilish bo'yicha juda ham bir zo'r kuchli heroy emas menimcha bu heroy. Chunki BF siz hech nima qila olmaydi bu heroy. BF olmaguncha farm qilish qiyin bo'ladi. Boshqa heroylarda ham shu Antimaga o'xshagan heroyda bu ham. Ne o'ylab qarasa. Tak. Azik Discord'dan chiqib ketdilar. Qanaqadir razrif bo'ldi o'xshaydi. Uzr so'rayman. Albatta pas o'zlari qaytdilar. Tak, boyaga gapingiz, nega bu o'yin sizga yoqmadi? Qaytarib yuborasiz. Phantom Kada to'g'ri sensam ko'p o'yinni o'ynayman. Ko'p o'yin o'ynamaysiz? Ko'p o'yin o'ynayman. Qayta-qayta o'ynayursangiz, heroy yo'qmay qolapti. Ha. Bitta heroyda 3 marta padayat o'ynasangiz, heroy yo'qmay qoladi. Da, to'g'ri. Daje easy o'yinlar ham rampage 2 ta 3 ta rampage qilsangiz ham nasajdan olmaysiz o'yinni. Qiziqarli bo'lmay qoladi. Ha. Ko'ramiz. Men bilishim bo'yicha bu o'yin siz juda ham zo'r, fantastika ko'rsatib o'rgansiz bu o'yinni. Qiyin o'yin bo'ldimi hech bo'lmasa shuni ayting yoki oson bo'ldimi? Line'da salgina bir 10 minut qiynaldim bo'ldi. Qolgani easy. Qolgani easy ketdi. Tak, tomosha qilamiz. Rubik hujum boshlandi. Weaver'ni olib ketdi. Voy. Stikiz bor ekan. Bu yerda bitta ashk bo'ldi. Men Bristol Beck'ga dagger berdim-da. Rubik emas. Tak, stikki basıp hücum kovarsayız, benimce öldürü orardıyız. Tak, Johnny Julian kem kaldı. Nasıl, Viver'ine geldim, benimce Johnny Stolder verir. Peki, başlangıçta yaman emez. 3'te kill kıyansız. 23'te 2 creep. Uruyun 5, değerli 6. Azı ulti ogandan keyin, vabşi. Başarasan, yaratışı ses gereği hammasını. Tak, o da hem geldi, o da hem geldi yordamge. Bu tamamı... Ha, buldu, öldü. Rubik uşaş geri. Şu doydu. Ha, Rubik kaç bir tavırı da yedalık. Buldu sizge Prans Transfer açıldı. Bir mal oldu, farm kula olası sen. Benimce Viver'ne en başka şeye girip gitken de yakışık olar. Çünkü sol opıttı koldurup koysa sizi. Benim zor bulardı. Ketişi başladı. Değil mi yakışık? Uzi Phantom Kada normal timing BF'de 13. minutta 13. minut deseyiz oyun ne desem ola oson ola bolar 15 saat deseyiz sal plus minus endi o standart ne timing uzi 13. minut ha şuna kadar maksız şu 13. minut tak bu patch hakkı bu patch hakkında yaparsay kaysi heroylar carry pozisyası da yakşı ve yamanlar hakkında yapar verseyiz 3'te 4'te geroylar hakkında. O sizin fikrinizden. 3'te yaman geroylar. Tak, hani geroy? Mesela Bale. VK metren çıkıp gitti hocam. Kiyen. Tak, yani Slark kiyen. Top geroylar. Slavi geroylar. Ular uşa Vrace King, Bale, Slark. Aha. Top geroylar hazır. Geriler Luna, Phantomka, Strading takoyim. Uncal kuşlamaz. Strading'i de. Batir de desem ola. Aha, doğru. Tak, Rubik öldür taşadiz. Bristol Black'a hücum başlandı. Johnny Zama az gene iken şunu için hücum koymayapsa. Aha. Siz neyim 3'te stick durdu de? 3'te stick tıpa, 3'te stack. Bristol Black'a. Tak, ulu çizgi sal kaldı leken. Yine bir matı organize olardı ze. Bristol Black'a anaka tikanı çıkıp sizi öldür taşardı. Так, yaxshi. 3 ta kill, 3 ta assist. O'lmagansiz hali bir marta ham. Так, 7-urgin 8-inchi minutda. Yaxshi. Так, pullarni ko'raylikchi. Kim qancha pul ishlabdi? Obshetsiniz. Так, 8.5 minut 4000 pul. Menimcha yomon emas, juda ham zo'r. 8.5 minutga juda ham yaxshi pul ishlagansiz. Так, Rubik hujum. Easy frag menimcha. Yana bitti bular. Voy voy qochish kerak bu yerdan. Qochish kerak, qochish kerak, qochish kerak. Bo'ldi, qo'yib yuborishadi sizga.
Nimaga Slark bilan PL menimcha kuchli emasmi? Yo'q, naоборот, hozir vashik. Patch o'zgargan. Mechler'de sal panizit kıldı Slark'a. Aha, şunu hesabı ki Slark bilen PL şu görevler slab ilaç bitti. Doğru, hoşlanma fikrizge. Bu situasyon da, uncalık güçsüz görevlerimiz. Phantom ki kirledigen bu sekçi. Phantom ki hazır aşayım ben. Bitti Handa buldu. Keyin broshkaga ham olish yapti, men juda ham ko'p e'tibor berdim. Broshka, broshka. Qanda broshka bo'ldi? Tak, broshka. Bilmaganlarni e'tiboriga men yana ko'rsatib o'taman. Broshka nima edi? Mana manbu. Revenant brosh. Buni olsanglar, aktivni yoqib qo'ysanglar bo'ladi. Yoqqaningizdan keyin bo'lni fizikiy uronni magikiy qilib beradi, bo'ldi. Qanaqadir terror blade lunalarga qarshi juda ham zo'r narsa, chunki u terror blade lunalarning zashitasi juda ham ko'p. Fizikiy uron ularga o'tmaydi. Situasiya olinadigan narsa. Tak. Rubikka hujum boshlandi. Bitta ular. Yaxshi. 5 ta kill 13 minutda. Bu degani har 2 minutda bittadan kill. Juda ham zo'r. Juda ham zo'r. Ko'rsatkich. 13 minutda. Tak. Viverni o'lib ketadi hozir menimcha. Yo'q, o'lmadi. Qochib ketdi. Tak, Bristlebeck qo'lamoq o'xshaydi. Yo'q, qo'lamadi. Oxirgacha bormadi. Так, sizde вроде бы уже BFK ozgina qoldi. Bittagi mana qoldi. Hamma qoldi, nima edi? Karnokopiya. Так, ularning o'rnida bo'lganda men hozir nima qarardim-da kartaga. Phantom kechada o'zidan ketyapti, derdim-da. Tiny'ning o'rnida bo'lganimda smoke'ga bosib yoqib, keyin kelib sizni o'ldirib ketardim. Hozir prem. Chiki, qarim qo'yarsiz, vashi to'xtatib bo'lmaydigan kerak-da buni. Antimak o'xshaydi. Qarim qo'ysa shu to'xtatdim. Tak. Bristlebeck. Bristlebeck joni ozgina qoldi. Aha, buni qo'yib yubormaslik kerak. Bo'ldi, bo'ldi 100%. Shu yerda lekin va rekrutman men qilib ketdi kripto olishdan. Tak, YouTube ssilkasini ko'rsanglar bo'ladi. Mana tepada yozilgan ismlarini tepasida hamma o'tib obuna bo'ling kanaliga. Juda ham zo'r o'yinchi. Har kuni xudo xolasa stream qilishga harakat qilasiz, a? Azik. Tak, bu yog'iga nima? Over farmmi? Bu BFT da yog'iga farm. Da, juda ham mazza. BF bo'lgandan keyin farm qilish juda ham mazza, lekin. Hiç kimse gel at vermeydi. Mana bor. Tak, odan öldürüp taşıştı kartada. Siz gelse hiç kim alakta vermedi. Karım kılıç yüzeyim zor. Ne tor sporcu topu ve yeng topu ve ise hazır yine size deyiz. Şimdi ise Luna bu oldu. Aynen Luna giriyor şuna kadar. Luna giriyor şuna kadar doğru. Luna, Medusa, ularını farm bu çok YouTube'a mıydı? Hiç kanakası ki. Ozdan ozdu şuna kadar giriyor. Pistroyun ne? Pasif geları falan YouTube'a şeydi. Zaten buraya bir oruçken de Phantom Clip oyunu başarasın ki yer koyur dedi. Ben bunu garanti bir ama. Tak bana. Tini. Çünkü çok iyi sakladığınızı olup gitti bana yine bir matta. Yok, bulmadım. Lekin Luna lekin küçülü. Hadi maninle. Bu da şart olsa bu oldu. Phantom Clip'e karşı. Endi başır maşırla yığıp alıp. Aa, bu işim mümkün. Yo, agar networks bilan level'ı bir xil bo'lsa, Phantom yutqizadi agar. 5 marta podряд crit chiqmasa agar. Omad sizga kulib boqmasa, ya. Tak. Networks bo'yicha deyarli bir xil ketyapsizlar. 100 tangagina farq bor faqatgina. Shundoq ham Phantomkada o'ynayapsiz, undan yaxshiroq o'ynayapsiz, farm bo'yicha. Chunki farm bo'yicha Lunani yutish qiyin-ku. Siz esa deyarli u bilan bir xil ketyapsiz. Это уже хороший показатель. Вообще zo'r показатель bu. Zo'r ko'rsatkich. Aha, kimgadir hujum boshlandi. Tini adashmasam ularni midiri-ya.
İçeri. Tak. Siz hiç demek yet var benim farm kılıyapsız. Benim için doğru kılıyapsız. Handa tezroq kerak handa. Handadan keyin o'sha bo'ladi. Supportlarni bittada yo'q qilib yuborishga yaxshi narsa. Dagger bilan. Ikki marta kriplarni urasiz, ultimate sprok qiladi, crit, keyin handa bilan bitta olsangiz. Tak, Rubik Wing Wingful Spiritlar o'lishi 100% fakt emas, lekin joni ozgina qoladi-da. O'ldirib tashlashga oson keyin. Tak, trokiga kirish farm qilish boshlanadi. Da, broshka bilan, ha? Voy, voy, voy. Tak, trokiga farm qilish menga nima emas, yo'qadi. Men urving ko'p beradi deb yo'qda. Juda ham ko'p urving ko'p beradi. Trokiga farm qilayotgan paytdan bir qandaydir o'zini bir anosi bor-da, nima desam bo'ladi. O'zini joyi bor. Mexanikasi bor-da. Ha, to'g'ri, to'g'ri aytasiz. Birinchi line catch qilish kerak, keyin pod konets timingga, minutiga kelitgan payt sразу stack qilish kerak, keyin o'sha qilib tushundingiz yo'li. Ha, tushundim. Tak. Umumiy hisobga qaraymiz, 23:8. Tak, bu siz uchun juda ham zo'r moment. Farm bo'yicha ham Lunadan oshib o'tdingiz. E'tibor bergan bo'lsangiz o'zingiz ham. Easy farm. Over farm. Maza. Kritli ham juda ham zo'r ishlayapti. Tak, basket tepini o'ylamasdan berib yubordingiz. Men ham shuni o'ylab turdim o'zi, basket tepib berish kerak. Tak, siz Aganim yig'asizmi Fantomkada o'ynaganingizda? Ha, yig'ardim oldin. Hozir nega yig'maysiz? O'zgarib ketdimi? Hozir vashi ya blur 50% stabillashdi. Oldin blur hisobiga Aganim yig'ib oldin esimda 1 yil 2 yillar avval umuman ko'rinmasdi Fantomka Aganim yig'ib olsa urush paytida. Umuman vabshe ko'rinmasdi. Tak, creepizni o'ldirib tashladi. Kuryeringizni uzr. Tak, sizga kimdir yordamga kelish kerak. Oxirigacha bormadi. Menimcha o'ldirib tashlasa bo'lardi hozir Bristlebeck. Tembole Wingful Spirit ham yonizda ekan. Yonida ekan Bristlebeck. Negadir qo'rqdi. Menimcha siz ham qarab turmasdingiz. Oltin vashim bo'ldi. 10 sekund blur. Da. Vashi nevidimi giroy deb. Slark ultimate'iga o'xshab umuman ko'rinmasdi. Fight ham ko'rinmasdi. Bitta giroy o'ldirasiz bo'ldi blur ekras. Tak. Viverni trik qoldi o'ziga. Muzni berib. Tak, tini o'lib ketsa kerak menimcha bu yerda. Trik kiydirib qo'ygan ekansizlar unga. Aha. Tini o'ldi. Endi Bristlebeckka hujum bo'ldi. Tak, Jonis ozgina qoldi. Qochish kerak. Yordam beringlar unga. Tak, Shaker shu yerda. Yordamga keldi sizga, sakradi. Bristlebeck ozgina jon. Voy. Easy. Вообще easy. Shera shart oldim keyin сразу. Da, Bristlebeckka juda ham foydali narsa. Bristlebeck, Tidehunter shunga o'xshash heroylarga qarshi juda ham mazza narsalar ekan. Tak, yangi giroy haqida nima deysiz? Puppet Master yaqinda chiqib qoladi, xudo xolasa. Sizningcha qanaqa giroy bo'ladi sizningcha? Puppet Master четверг, shu support. Qanaqadir kontroli yaxshi support bo'lsa kerak deb o'ylayapman men ham. Yo, major bo'lishi ham mumkin, kim biladi. Hali aniq hech kim bilmaydi. Lekin men juda ham kutyapman o'sha giroyni. Agar sizni ko'rdim. Da. Ana ultini beryapti. Ultini beryapti. Xuddi geroyni kontrol qilsa kerak ultidan. Ultini bersa masalan geroyni kontrol qilsa kerak. Brazilski geroydi. Tak. Uyatsizlarcha farm qilishingizni qarang ularni o'rmonida. Qo'rqmasdan. Tak, selada troyka shunda shaker bo'lyaptimi? Da. Ikir pasta farm qilyapti ekan. Plus tak shaker tipib beryapti. O'zi o'ldirib olishi mumkin. Tak. Hujum boshlandi. Trek kiydirildi unga. Joni ozgina qoldi. Easy. Вообще easy. Qo'yvermaslik kerak Rubikka. Ushaymiz. Yaxshi. Yetmaydi o'sha yoqqa yetmaydi.
Neyim yaxşı? 9-0 shot sizdə. Ümumi hesab isə 38. Sizin komandanızın faydası gə. Tak sizdə dəyərli anaqam tayyor abi. Kanda. Kanda, kanda. Kandan kütüphan kuru çakmı. Tak, Wingfield Spirit. Yana bitti olar. Tak, easy frag. Jüp. Превосходство. Ой, во. Unstoppable. Уже яни ябсыз, кё кып кызыл болып. Алло болып, яни ябсыз. Mana shu fantomkani arkanasi lichnosi juda ham qandaydir zo'r. Menga yoqadi. Aytmoqchi bo'lganim chiroyliligi emas, tushunarlida, atakalari ham tushunarli, hujum qilishi. Animatsiyasi tushunarliroq. Atakasini zo'ga bilasmi o'xshaydi? Minecraftda yedi ko'p bir narsa. Ha, ovqat yeganda. Minecraft o'ynaganmisiz? O'ynaganman, yeyman. Minecraftda. Minecraft mani katta qilgan-u. Şu ovqat yeganda o'xshaydi shu. Da. Uchta monshat yesangiz, shu xuddi o'zi bo'lib qoladi. Ha, timmay o'rganda. Ha. O'xshatib shemi arqoydiz lekin. Yo'q. Tak. 20 minut, farm 13000 networks sizda. Sizlarning komandalarning per farm 13000 networks ko'rsanglar bo'ladi mana tepada. Voy bo, 20 minutga nima bola? Qanaqa bu? Primushsa. Doğru sensem arkanda kobra yok aldı. Arkanası var ya. Full set var ya arkanda bulam. Ayol kişinin mi? Lekin no ilojdan lichnisem var. No ilojdan ki lichnis oynayız. Çünkü o bagatir o da lichnis, doğru mu? Doğru. Kuda xolisi yakında battle pass çıkadı. Hamma kutyapti o'xshaydi shuni. Menga o'xshab. 1 aprelda chiqadi. Stack. Siz uchun. Mazza. Tak, ularni shardini olib tashlash kerak menimcha. Tak, Bristleback. Voy, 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 jonini. Jonini ketganini. 1 sekundda vosh jonini kam qoldi-ku. Tak, Bristleback o'ldi. Voy, voy, joni. Voy, o'lmay qolganingizni qarang, qoyil lekin. Voy, molodets. Joningiz juda ham ozgina qolgandi, lekin tirik qoldingiz. Gap yo'q. Stick war stick. Bu pro emmi lekin yoki anaqami? Luck mı? Nima deysiz? Luck desam bilmadim. 50% luck, 50% pro. Mayli, mayli. Maqtangiz kelmadi, lekin haqiqat. Haqiqatdan lekin bu pro em bo'ladi. Moment. Diskretingda stick borligini kallasiga ham keltirilmaydi. Da, to'g'ri. PT'ni silaga qo'ydingiz. PT'ni silaga qo'ydingiz, men e'tibor berdim. Bu pro oyun. O'zbekistonning kuchli o'yinchilaridan biri. Qarsam men tan beraman bu odamga. Janjallik masay. Men streamlaringiz ko'raman u. Menga yoqasi. Juda ham zo'r o'yinsiz. Ammo o'tib tomosha qilishga kiringlar. Rahmat. Bu narsa o'rganib olasizlar. Tak. Bu yo'g'i nima qilamiz endi? BKB? BKB terish ham shart emas edi, prosta. Urushga urushyapmanda, qo'l urushyapmanda kirib. Tini bor. Tinga bor. Uverenniroq bo'lish uchun. O'zi boshdan tagirda, teriz tagir o'ynamoqchi edim, rapida terib. Juda ham xavfli o'yinda lekin. Shu bitta shubka bo'ldi, yutqazdingiz. Yo, yutqizganingiz yo'q, lekin yutqazish shansi 50% ko'payapti. O'ra. Tak, Tini bilmay qoldi shu yerdaligingiz. Tak, kanda tekkanda hozir lekin basharasi ayrilib ketar, chunki kritis bor edi, to'g'rimi? Mana ko'rsatib o'taman sizga. Kritis turibdi tepada, urmadingiz. Kanda berdingiz, agar tekkanda hozir agar bermagan basharasi ayrilib ketardi-da. Tak. Bounty Hunter Aganim yig'ibdi. Rubikka hujum boshlandi. Qo'yormasa kerak. Sekundda yo'q. Bristleback qo'rqqanidan bir anaqani
Blade Mail yuqorida. Tak. Aha, o'ziga go'r qazib berdi, Wing of Fall Spirit. Tak, qo'yarmaslik kerak buni, o'ldirish kerak. Tak, tini hujum qilish boshladi. Voy, u da yo'q bo'lib ketdi-ku. Mhm. Tez. Tezgina olib ketdi. Shart. Shartni kuchi. Voy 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 voy. Aha. Ash grecha yoqimsiz narsada. Avalanche tinini birinchi magiyasi. Avalanche. Tak, ularni ko'rmaymiz. Phantom bilan ko'rishda davom ettiramiz. Tak. Aha. Bu yoqqa nima qilasiz endi? Broshkami? Yo, broshka. Broshkadan keyin satanik. Yo, satanik, просто клипка кликбайк qo'yib qo'ydim. Aha. Chiroyli yaratish uchun. Ha. Saiznikni ko'rib hayron qolasiz-da. Tak, e'tibor beramiz. 24-chi minutda 18 ming, deyarli 19 ming farm nima deyapti? Ana endi 19 ming. Buki buni yoqib turib yuborish kerak onasi nemsa. Tak. Voy, o'ziga anaqalar bo'ldi. Sal tentagroq ekan-da. Da, da. BM oladi deb qo'rqib turdim men, BM olar ekan deb. BM terib, aganim bilan normal o'ynayman ekan deb o'ylab qoldim boshida. Tak. Ozgina joningiz qoldi, lekin o'lishingizga ozgina qoldi. Tak. Chini ham o'lib ketdi. Вообще, вообще oson o'yin siz uchun. 15-0 shot. E'tibor beringlar. 15-0. 15-0. Bir marta ham o'lmagansiz. Hali kartada bir marta o'lmagan odamning o'zi yo'q. Bittagina siz. Cheker bor ekan, bir marta o'lgan ekan. Tak. Chetsanasti. 20 ming. 25-chi minutda. Juda ham katta 5 ming pul. Premium 100 crit. Mhm. Tak, MMR'ni ko'tara olmayotgan o'yinchilar uchun nima deya olasiz? Qanaqa maslahat bera olasiz o'zingizdan shaxsan? O'zingiz fikrlaringizdan kelib chiqib, o'zingiz o'pitlaringizdan kelib chiqib, tajribangizdan. Tak. Mayda reytingda masalan, rekrutdan heroygacha prosa kach qilish kerak. Qaysi pozitsiyalarda? Kerida, kerida. Faqat kerida. Kerida, ha. Faqat kach. 30-chi minutgacha bo'lsa ham kach qilish kerak faqat. Hech vacho moment bo'lsa ham urushmas kerak. Men bitta narsaga e'tibor berdim. Ko'p o'yinchilar juda ham ko'p tiltga berilib ketishadi, ya'ni asabiylashishadi. Komanda yaxshi o'yna olmaydi, boshqa qila olmaydi, shunaqa asabiylashishadi. Bu narsaga nima deysiz, o'zingiz? Birinchi bu o'zidan ayb qilish kerak edi. Komandamiz tiltga berilsa, вообще наоборот yutqazib boshlaydi. Вообще tiltga вообще berilmas kerak edi o'zi. To'g'ri. Bir xil momentlar bo'ladi, bir xil momentlar bo'lishi mumkin, tilt bo'lib qoladi, lekin сразу 5 sekunddan keyin сразу ignore qilish kerak tilt. Umuman olganda tilt qilishligida asabiylashishdagi kontrol qila olish kerakda, menimcha. Men o'zim ham o'ynayman. Men qanaqadir komandada tilt qilishni boshladim, kimdir bo'ldi, men сразу uni mut ketib qo'yaraman, men o'zim o'ynayman, keyin solo o'ynayman. Tilt qil, bu kim tilt qilsa, albatta slabligini ko'rsatdi. O'zining slabligini ko'rsatdi tilt. Mhm, to'g'ri. Emotsiyasini kontrol qila olmaydi. Men ham shu 2500 heroy ranglarda yurganimda rosa tilt qilardim. Oldinlari 2 yil, 3 yil avval. Keyin mana shu tilt qilishni yig'ishtirganimdan keyin сразу shu ko'tarilishni boshladim. 4000, 4500, 5000 shularga chiqdim. Shuning uchun hammaga maslahat, tilt qilishni yo'q qilinglar. Faqat o'zingizlardan minus qidiringlar, shunda foydasi bo'ladi. Bu o'zimizdan kelib chiqib gapirmayapmiz, bu pro o'yinchilar ham gapiradi bu narsani. Yatra, Collapse, Sep, yana kim bor, Queen, o'shalarni intervyusini hammasini ko'rganman. Ular hammasi tilt haqida gapirishadi. Tilt yo'q qilsanglar bo'ldi, bu 90% pobeda sizlarniki. Yo'q, keyin bitta narsada negativni yozadim, bor-ku. Типа o'zini zo'r proigroq ko'rsatyapti deydi-ku. Aha. Shularga nima deysiz? Gapingizni ayting shularga. Qaysi ma'noda shunaqa deb? Masalan, hozir YouTube'da bo'ladi-ku negativni gaplar. Ular ko'ra olmaydi, menimcha. Prosta ko'ra olmaydi bo'ldi. O'zlari unaqa qila olisha olmaydi.
Başka kıla olmayıdı. Hiç demek etibar vermezdi. Aldın yakara bir yürüyüş kere böldü. Ben bitti. Oyun içine gapını eşitken ben. Kim hareket kıyan adam yine hareket kımıyı diyen adam yine fakat hata kımıydı. Hareket kıladı diyen adam kardayım hata kıladı. Hareket kılıçtan toxtaması kerek. Libopayt umma agende bu sferada emas, streamerlik YouTube'da abarış bu şey emas. Hamma joyda xato bo'ladi. Menimcha shuning uchun. To'g'ri ishlarda to'g'ri ha gapingiz. E'tibor bermasdan to'g'riga qarab ketish kerak bo'ldi. Tak. Tak, mana shu joyni qaytadan ko'rgim kelyapti. Tak, Rubik'ga qaraymiz. E'tibor beramiz Rubik'ga. 1 2 3. Kinjal bilan 3 ta udar. Anton Kasper. Agar Krit, krit farm qilib ketganimda uladi bitta kritga. Dagerga. Da. I o siz 2 marta urdingiz, Kinjal esaydi 3 marta udar bo'ldi, bo'ldi. Shu bilan 3 ta udarda o'lib ketdi. Mana proshkani yoqasizlar. Polnim fizikiy urun magikiy bo'lib o'tadi. To есть tarjimon hisobda, tarjimon deganida bu. Ruskiy udarni o'zbekskiy qilib tarjima qilib beradi, uraverasizlar keyin. Bitta rapira keyin bo'ldi. Любой герой bo'lsa 4 ta герой bitta dagger bo'ladi. Chini 50 50. То есть ularda pipe bo'lsa, там qanaqadir magический resist bo'lsa, bu kamaytiradi-da. Bunisi ham yomon-da. Endi aytyapman, bu narsa pas situatsiya yig'iladigan narsa. Так. Voy. Ko'rdingizmi bir sabak nima bo'lganini? Broshkan yoqib bitta crit. Mana crit turdi tepangizda. Batman tugadi. Bitta deyo ketib bechara. Так. Во, ультра килл. Давай рэмпэдж. Qilish kerak. Qo'yurmasdan. Давай. Вай, молодец. Qanaq tip qiladi shu balani? Tip qilib bitdi. Rampage. Juda ham chiroyli bo'ldi, lekin gap yo'q. Voy, ikkita rampage. Voy. İkkita rampage nima deyapti? Oxirida bitta tashib qildim, lekin fontan ichida o'lib ketdim. Ay, yo'q, hali bir marta ham o'lganingiz yo'q. Bir marta ham o'lmabdilar hali azik. 25-0 shot. Disclaimer o'lib ketdi. Shunaqa qilasiz endi. Spoiler. Spoiler, disclaimer. Mayli. Cringe. Chiqsi yo'q. Bu o'yin уже tugadi-ya, hisob 31-minutda tugadi уже bo'ldi. Aniq faktika уже. Так, rapira olibsiz o'zingizga. Hali o'lib rapirani ularga berib qo'ygansiz-a? Yo'q, kurier fontan oldi keyin. Ayigiz. O'ldim ku bo'yna, Bristoldan o'qlayotgan bo'ldim. Shada kurier turib qolib ketdi-da. Так. Pulni ko'raylik-chi, общая ценность 30,000. Bu degani 1 minutda 1000 pul ishlagansiz. Juda ham katta pul. Yomon narsa shu killga kimga qiziqish yomon narsada. Da. Qizg'onchiqlik. Shu necha marta yutqazib ketgan shunaqa qilib. Fontanga tikirib. Buzib tashlash kerak edi bo'ldi ularni. Nima qilasiz? Men har doim hech qachon bunaqa narsa qilmayman. Voy. 3200 crit nima deyapti? Hozir yaqinda o'zi broshka zo'r buff bo'ldi. Mani bosgan paytingiz mani olmaydi. Da, juda ham zo'r. Juda ham zo'r bo'ldi lekin. Faqat tichkaysan ular. Zo'r chiqlik yomon narsa. Voy. Ata lekin. Tip qilishdi sizni. Birinchi o'lim. Shuncha o'lim. Shuncha o'lmay, oxirsa rond buzilayotgan payt o'ldim. 2500 beribdi sizga o'lganingizga. 2500 beribdi. Yetmasam tushib ketdi. Так, 28-1 hisob. Juda ham chiroyli ketayotgan hisob bu. Uncha qilganimni o'shanaqa qildingiz.
Doğru mu? Tak, aha. Buradan kamera, oraylı içi. Tak, böyle hesap 63 10 tor. Başka easy yüttüyleydi. Mega creep. Böyle oyun tükendi. Ahırge yine kırıp korup hazır. Kança uron bergeniz, kim kança uron bir tatkı yanını koruyla içi. Jüdeyim kızı. Şu yerde Netverse ileken yomun çüşüp etti ileken. 10 menilerge çüşüp etti Netverse. 23 gün kaldı. 33 gün yedi oyna. Da, şunaka, şunaka. Tak, koruyla içi. Tak, damage kanıydı. Aha, ana. Ana, 48 min uron veriyorsunuz. 31 minut içi de. Topuvay uron sizde. Karta boyunca. Tak, yakşı. Jüdeyim zor. Jüdeyim kop martı öldürüp de şapsa adamdan 28 matta. Yaxshi. Tak, magiyalarni ko'rsak, birinchi bob dagger olibsiz, keyin blink, ay, blink topsiz, keyin dagger, blur, dagger, ult, blink, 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 dagger, ult, bu yoqqa shunaqa ketdi. Juda ham zo'r tanlov. Men ham har doim shunaqa tanlov bilan o'ynayman. Blur sразу olmayman-da. Atak blur fizik gero yo'q edi, lane'da faqat priest. Yaxshi. Tak, bo'lmasam videomiz oxiriga yetdi. Xudo xolasa yaqin orada yangi video chiqarishga harakat qilamiz. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosishni unutmang. Hammaga xayr.